Assalomu alaykum azizlarim, qadrdonlarim. Menga mana shu hozirgi yaqinda birinchi bergan intervyumdan keyin aliga g'ibat pivatlar yetib keladi. Ya o'zim kirishga vaqt yo'q, boshda bitta ikkita kirmam yozdim. Keyin vaqtim bo'lgan yo'q, o'zim bilan o'zim boraman. Hozir aytdim, albomlar pivatda ishlanyapti. Shu haliga ishton masalasida, do'stlik masalasida gapirganlarni e'tiboriga qilib qo'ymoqchiman. Hali to'yimiz pulni sanaganlarga men sizlarga aytmoqchiman. Turkiyada yashab yurgan paytimizda, Turkiyaga mana haydalganimda, o'sha haligi eski davrda haydalib kiralmagan paytimizda ashullalar aytirilgan, zakaz qilinib. Вы не уважаете, деп, уважаем. Кидирилган стошлар, не уважаете, вы не поддержали нашу коллекцию, деп. 2800 долларга 8-та 3-та нас олганман. И 3500 га отдельно сумка алдырышкан менге. Оша сумка подарка кылды мен. Кызым колда болса керек. Неше адам подарка кылдым, алган жок. Мына оша нәрселер алынган. Һеч ни мен қарыз бермегенмен, алмаганмен, бироудан бермедим. Шунақа адамман. Алмаймын, бермеймін. Va do'stlik masalasiga kelganda, do'st bo'lib osh qatiq bo'lib choy ichib o'tirgan joyim yo'q. Ularni marosimiga bir narsa haqqi e'tibori kerak bo'lganda, menga alo deylardi yonimda, menga bilet berilmasdi. Hozirgilar-ku bilet oldiradi. Yonimdan biletni olib kelardim shetga ashullar aytgani. Yana 3 kundan keyin chiqarib yuborlardi u yoqqa. 3 kundan ortiq turish mumkin emas edi, agar juda o'rtoq bo'lgan bo'lsak. Ashu bulisanda ashullasini ham yozganimizda ertalabki 4 gacha afg'onlarning studiyasida yozganmiz, Zakir aka rejissyor bor edi. 19 ta odam ishlaganmiz. Bittamizning uyimizda yangi yil bayrami bo'lmagan. Hammamiz o'tirganmiz. O'shandan keyin ham eshikda borib dasturxonga o'tirmaganmiz. Eshikdagi gedega o'xshab o'tirganmiz. Keyin kirg'izishib bizni ashlattirib turish o'y malatsi deb kirtib yetib chiqarib yuborishgan. Если вы хотите знать про эту песню. Endi to'ylar masalasiga kelganda, biz ertadan kechgacha ishlaymiz. Qonqus ishlaymiz bir xilga paytda. Biz cho'ntaklarga o'g'irlikka kelayotgan joyimiz yo'q. Davlat kerakli tadbirga teribmiz. Sizlarga hisob berishmayotgan bo'lishi mumkin. Lekin kerak joyda tekinga ham aytiladi, xabarlaring bo'lsin. Lekin tekinga aytsam kim boqib, kim klip qiladi mani? Sizlar pul sanaysizlar. Sizlar nonni tekin sotmaysizlar. Otang bozor, enang bozor. Ko'rpaga qarab, oyoq uzatib ish qilinglar. Pullaring yetmasa, haqiqa qilib to'yitkizib ko'ringlar. Bizda ham shu ahvol. Pul bo'lganda, tug'ilgan kun qo'llanib bo'lmaganda haqiqa qilib o'tkizib yuboraveradi. Shart emas, bir o'rta xoratiga namoz o'qish. Va bir narsa aytmoqchiman, taxtga hech kim pul bilan kelmagan. Bitta ko'ylakchada kelib, 1.5 milliard hali bu bitta ko'ringani, ko'rinmagani 15-16 milliarddir. Hali qancha pul yo'q. Hali bir kishinikini aytyapmiz. Ularni elash mani maqsadim emas. Lekin shuncha pul taxtsiz bilan biz ishonchimiz bilan kelgan, xalqning ishonchi bilan kelgan. Ular bitta odam egasi o'g'irlagandan keyin yonibeli ham o'g'irlaydi, qancha pullar o'g'irlandi. Endi imkonsiz otishuda. Voy bechora pul deb qo'ydi, bilmay olib qo'ydi deyalmaysan 1.5 milliardni. Endi u pul qaytadigan bo'lsa, qaytadigan. Agar o'g'irlanib yeb qo'yib kelganda turdan bir qismi kelganda ham 250 million ekan dollarda. Qancha pul bo'ladi bu? O'zlaring xulosa qilinglar buni. Shuning uchun men aytmoqchi bo'lganim, bilib bilmay, bizni boshqa deyilmagansizlar. Mani qizim navarlarim bilan shetda bo'lgan. Menga nima deyilgan, nima kun kechirganmisizlar bilmaysizlar. Va Turkiyaga borib olib yugurishlik uchun yo'lda yashamaganman. Hamma yog'imiz olib qo'ygan. Er-xotin til haliga ustimizda anaqa bilan bitta chimadancha bilan ketganmiz. O'zlaringdan xulosa chiqaringlar. Nimalar bo'lgan? Men o'sha paytda ham aytganman haqiqatni. Bugun aytyapman yana bir bor, bir boshqa bir o'lim. Bilgan haqiqatim aytyapman, bilmaganim qancha. Ertaga bo'lsa yana aytaman. Hammamiz otadib kuylaganmiz. Lekin oxirida nima bo'ldi? Senga, men senga davlatga qoldi ana teshik qop. O'shaning uchun men aytmoqchi bo'lganim, bu hammaga dars bo'lsin. Davlatnikini, xalqnikini yegan odam qusmoq imkonsiz qusadi. Hech qachon buyurmaydi. Bu siz bilan bizga bo'lmasa bola chaqalarimizga. Bugun kelmaydi bu pul deb ham o'ylamanglar. Aytib turib pul kelsa, tinigacha hisobot beraman deb. Nechta beva bechoraga uyqu beraman deb. Qarzga qurilyapti. Sizlar bilib bilmasdan gapirmanglar. 2 ta, 3 ta provokator. Qachon biz bemalol gapirmadaqa yashaganmiz? Aytinglar, qachon bitta gapirib qo'yib qayda bormas mumkin, bolamni o'ldirmoq. Nechta odam Amudaryoda oqqa chiqdi. Haqiqatni aytib qo'y. Shuning uchun bilib bilmasdan gapirmanglar. Pravda ana vsegda qo'y. Lekin sog'inganlarni ham hisobiga aytmoqchiman. Sizlar uni sog'inib qo'ygan joylar yo'q. O'sha paytda unga ham yordam kerakdi. Qaysi birlarning yonida turdilar? Buni ham ko'zini shamg'ala qilyapsizlar. И bugun kunda xalqni ham ko'zini yolg'on gapiryapsizlar. Bilmaganlar bilib qo'ysin. Sizlarni dadalaring Rossiyada ishlab yurgan paytda biz ko'p narsani bilmaysizlar. Sizlarga to'ylar qilib berilgan, boshqa qilingan ko'p narsalar bo'lib ketgan. Biz kirdikor ochish emas maqsad. Yegan deydi. Sog'ingan yolg'onligini aytdim. Yolg'on sog'ingani. Bo'lmagan gap. O'sha paytda yonda turmaganlar endi hozir ertaga chiqib qolsa nima deyman deb sog'indim deganiga chiqib qolgani uchun aytdim, aytyapman, aytaman.
o'sha yulduz bo'ladi. Biz ham bo'lsak xursand bo'ylar. Biz tashqariga olib chiqmaymiz pulni. Tashqaridan ashlayta olib kiramiz ichkariga necha yildan beri. Endi sanaylarda necha yildan beri tashqarida qanchadan beri ashlayman, qancha pul kirgan ekan. Biz davlatga pul olib kiramiz san'atkorlar. Shuni qulaylaringda tutsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar va nima savollar bo'lsa, savollarga har doim javob berishga tayyormiz. Biz hamisha haqiqat bilan biz, xalq bilan biz. Biz hech kim yoqamizdan ushlab qulog'imizdan tortib Yulduz Usmonova qilmagan. Avvalo qolursa xalq. Xalqda ham uyda bayram bo'lsin, bemalol Yulduz Usmonovalarni chaqiradigan pullari qo'lida bo'lsin. Bizi duoyimiz shu. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.